Assalomu alaykum azizlar. Oydin hayot live ko'rsatuv yana efirda. Bugun 6-may, haftaning muborak jumasi. Assalomu alaykum. Alo kayfiyat bilan ko'rsatuvimizni tomosha qilishga kirishgan qadrdonlar. Bugungi dasturimizda foydali ma'lumotlar, mazmunli suhbatlar hozirlaganmiz. Ularni men Mavjuda Zahidova va men Jamshid Bobojonov sizlarga yetkazishga bel bog'laganmiz. Azizlar, biz ijtimoiy tarmoqda ham faolmiz. Instagram, Facebook, YouTube orqali jonli efirdamiz. Oydin hayot TV Telegram kanaliga esa ko'rsatuvimizdan qiziqarli lavhalarni joylab boramiz. O'zingizga qulayini tanlang, asosiysi biz bilan birga qoling. Barchangizga go'zal niyatlar tilagan holda biz dasturimizni boshlaymiz. Azizlar, ananamizga ko'ra dasturimizni avvalda sahifalarimizni qisqacha rejasi bilan tanishtirib o'tmoqchimiz. Bolalarda oziq-ovqat allergiyasi, uning sabablari nimada? Kasallik nasliy moyillikka egami? Dasturimizda shifokor allergolog Roziya Mahkamovadan ushbu savollarga javob olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va bugun oshxonamiz mezboni mening do'stim, kutilgan inson, kutilgan oshxona va kutilgan tongda Azizjon Ahmedov. Assalomu alaykum. Bugun bizga o'zlari mualliflik qilgan juda ham bir ajoyib shirinlikni tayyorlab bermoqchilar. Qalay? Chaqirganingizga rahmat. Ishga kirishib ketdim. Xudo xolisa tatib ko'rasizlar. Charchamang. Charchamang. Yana bir mehmonimiz kulolchilik sir asrorlarini avloddan avlodga yetkazib kelayotgan sulolaning 7-chi vakili, shahrisabzlik hunarmand Rustam Muzaffarov bo'ladilar. Assalomu alaykum. Azizlar, bizda shular edi rejalarimiz. Azizlar, hozir bizni O'zbekiston telekanalida e'lonlar vaqti, qisqa vaqtdan keyin albatta ko'rishamiz. Oydin hayot life dasturi davom etadi. Bizning ilk suhbatdoshimiz shifokor, allergolog Roziya Mahkamova bo'ladilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizga juda ham savollarimiz talaygina. Undan oldin food blogger Busha asoschisi Azizjon Ahmedovdan so'ramoqchimiz. Qalaysizlar? Boshlab yubordingizmi? Boshlab yubordik. Juda ham xudo xolisa mazali shirinlikni tatib ko'rasizlar. Birozdan so'ramiz. Xo'p bo'ladi. Xush kelibsiz studiyamizga yana bir bor. Rahmat, taklif uchun tashakkur. Roziyaxon, savollarimiz juda ko'p. Ulardan biri Roziyaxon, bugun siz bilan bolalarda oziq-ovqat allergiyasi haqida suhbatlashamiz. Ma'lumotlarga ko'ra, aksariyat bolalarda uchraydigan ovqat allergiyasiga onasining homiladorlikda yoki emizikli davrida noto'g'ri ovqatlanish sabab bo'lar ekan, to'g'rimi? Demak, bolada homila paytidayoq allergiya paydo bo'ladi. Ha, avvalo oziq-ovqat mahsulotlariga bo'lgan allergiya o'zi nima va u qay hollarda yuzaga keladi? Mana shuni gaplashamiz. Oziq-ovqat mahsulotlariga bo'lgan allergiya bu avvalo immun tizimining mahsulot tarkibidagi oqsillarga nisbatan yuzaga kelgan noodatiy javob reaksiyasi hisoblanadi. Oziq-ovqat allergiyasini deyarli barcha mahsulotlar keltirib chiqarishi mumkin. Lekin aksariyat hollarda 90%, ya'ni hollarda bu oziq-ovqat mahsulotlariga bo'lgan reaksiyalarni mana shu ro'yxatdagi mahsulotlar keltirib chiqaradi. Ya'ni top pishivih produktov deymiz. Bularga sut, bug'doy, tuxum, baliq go'shti mahsulotlari, dengiz mahsulotlari, yer yong'oq, yong'oq, soya, kunjut, selderey va xantal, ya'ni garchitsa kabi mahsulotlar kiradi. Endi homiladorlik paytidagi ratsion, ya'ni oziqlanish natijasida farzandda allergik reaksiyalar, ya'ni allergiyaga moyillik yuzaga kelishi mumkinmi degan savol berdingiz. Avvallari homilador ayollar farzandiga allergiyaga moyillikni o'tkazmasliklari uchun mana shu ro'yxatdagi mahsulotlardan o'zlarini tiyishni, ya'ni ratsiondan olib tashlashni tavsiya qilingan. Homiladorlik davrida. Da, homiladorlik davrida. Lekin hozirgi kungi tadqiqotlarga ko'ra homilador ona, undan tashqari emizikli ona ham ratsionini, o'z oziq mahsulotlari ratsionini qanchalik boy qilsa va qanchalik turli tuman mahsulotlarga boy etsa,
kelajakda, kelgusida farzandida allergik reaksiyalar yuzaga kelishi shunchalik kamayarkan, ya'ni ehtimol shunchalik past bo'larkan. Shuning uchun hozirgi kunda biz homilador ayollarga ham, emizikli ayollarga ham yagona tavsiyamiz iloji boricha foydali va turli tuman mahsulotlarni iste'mol qiling deb aytamiz. Demak, nima xohlasa shuni yeyverish tavsiya etasiz. Albatta, nima xohlasa shuni, lekin me'yor chegarasini bilgan. Albatta, aka Roziyaxon yana bir savolim bor edi. Bu xalqimiz ichidan chiqqan bir tavsiya. Buularimiz, onalarimiz homilador ona farzandni dunyoga keltirishi bilan shunaqa bir afsona borki, farzand dunyoga kelishi bilan ya'ni bir stakan vodoprovod suvini ichgandan keyin emizsa ham bolaga allergiya bo'lmaydi, nima yesa ham qornidan bo'lmaydi degan bir afsonalar bor. Bu haqiqatmi yoki afsonami? Bunga qanaqa baho berasiz? Ya'ni vodoprovod suvi. Endi bu hech qanaqa ilmiy o'zini nima deydi, isbotini topmagan savol bo'ldi. Menimcha bu hech qanaqa o'zini oqlamagan. Tasdiqini topmagan. Tasdiqini topmagan, ha, albatta. Hozir ovqat allergiyasining belgilari qanaqa bo'ladi? Qanday shu haqida gapirib bersangiz. O'tkir jarayon hisoblanadi oziq-ovqatga bo'lgan allergiya. Bolada har xil toshmalar yuzaga kelishi mumkin. Ich buzilishi holatlari yuzaga keladi va undan ham xavfliroq holatlar mavjud. Bu kvinki shishi, ya'ni bola biror bir xavfli mahsulotni iste'mol qilgandan keyin uni badani ishishi mumkin. Ya'ni ko'zlari, lablari, tomoqlari va eng xavfli holat bu tomoq shishi hisoblanadi va eng xavfli holat asfiksiyagacha olib kelishi mumkin. Ya'ni anafilaksik reaksiya yuzaga kelishi mumkin. Qari, eng ko'p allergiya chaqiradigan mahsulotlardan qaysilarini belgilab o'tish kerak? Biz bugun bolalardagi eng ko'p oziq mahsulotlari allergiyasini gaplashar ekanmiz. Bu borada birinchi bo'lib sut mahsulotini aytgan bo'lardim. Chunki qanchalik erta farzandimizga sut sigir suti mahsulotini bersak, allergiya kelib chiqishi shunchalik yuqori darajada bo'ladi. Biz ko'pchilikda hayratga solamiz sutdan. Ha, albatta, aynan sigir sutidan. Endi qarang, mana bizani yoshligimizda bolalarni o'sha 5%lik qarshida boqilgan bolalarda hech qanaqa bir allergiya chiqmagan deb aytishadi. Ko'plar hozir kuzatayotganlar bo'lsa, yoshlikdan o'sha bolaga sutni berib katta qilganmiz, lekin hech narsa qilmagan. To'g'ri, u paytda sutni farqi bo'lishi mumkin. Hozir echki sutini ham berishgan, hattoki shaxsan men o'zim echki suti ichgan ekanman. Shuning uchun unga qanday ta'rif bera olasiz? Qanday sut emizuvchini suti bo'lishidan qat'iy nazar, uni tarkibidagi oqsillari bir xil bo'ladi. U sigir suti bo'ladimi, echki suti bo'ladimi, bir xilda allergik reaksiyani keltirib chiqarishi mumkin. Undan tashqari mana 5%lik bo'tqalar dedingiz. Bu narsani hamma bolalarga berilgan deb ham aytolmaymiz. Chunki biz bilmaymiz-ku, qaysidir bolada balkim haqiqatan ham sutga allergiya bo'lgandir. Qaysi bir foiz bolalarda esa bu allergik ko'rsatkich bo'lmagandir. Shuning uchun hozirda do'konlarda, chunki navaram bor 6 oylik, laktozni, bezlaktozni smeslar bor, to'g'rimi, bo'tqalar bor bolajonlarimizga. Men aytdimki, bir kun kirib talab shunchalik ko'pki, o'sha laktozasi yo'q mahsulotga, chunki bolalarda allergiya ham foizi oshgan. Yosh bolalarda, aynan o'sha chaqaloqlarda bu hozir foiz boshqacha ko'tarilgan. Shuning uchun u bezlaktozli sutlarni ko'proq tavsiya etilyapti deb pediatrlar tomonidan. Endi sigir suti oqsillariga allergiya va laktozna nedostatochnost, ya'ni laktazaning yetishmovchiligi, bu ikki xil tushuncha. Allergiya va laktazna nedostatochnost ikki xil lechenie, ya'ni davo choralarini talab qiladigan ikki xil holat hisoblanadi. Agarda sigir suti oqsillariga allergiya bo'lsa, bu yerda hattoki bezlaktozli smeslar ham yordam bera olmaydi. Chunki bolaning organizmida sigir suti tarkibidagi oqsillarga bo'lgan allergiya bor. Bezlaktozli yog'sizlantirilgan sutlarchi. Hozir mana bezlaktozli smes temasini mavzusini davom ettirib yana bir aytmoqchiman. Bezlaktozli smeslar nima, qaysi holatlarda bolalarga tavsiya etiladi?
Ya'ni oshqozon ichak sistemasida sut qabul qilgandan keyin sut uglevodi, ya'ni sut shakari bo'ladi. Ana shu shakarni parchalab beruvchi ferment mavjud, ya'ni laktaza fermenti. Ana shu ferment yetishmagan holatdagina bezlaktozna smes tavsiya qilinadi, lekin sut mahsulotiga allergiya bo'lgan holatlarda bu smeslar bizga yordam bermaydi. U hollarda umuman boshqa lecheniyani, ya'ni davo choralarini ko'rishimiz kerak bo'ladi. Bu ikki xil tushunchani tomoshabinlarimizdan ham so'rab qolgan bo'lardim, adashtirmanglar deb. Adashtirmanglar. Keyingi mahsulotimiz yog'sizlantirilgan sut, shu savolimga javob bersangiz. Yog'sizlantirilgan sutlar sotilyapti. Bunga nima deysiz? İstemolchini o'z nima deydi, o'zini xohishiga binoan jinoniga havola deganlik degan. Xohishiga binoan xohlasa, organizm shu sutni perevarivat qila olsa deymiz, albatta hazm qila olsa. Yo'q, mana fikrim aytmoqchimanki, yog'sizlantirilgan sut ham allergiya beradimi deb. Agar sut mahsulotiga, ya'ni sigir suti tarkibidagi oqsilga avvaldan allergiya bo'lgan bo'lsa, yog'sizlantirilgan sut ham xuddi shunday reaksiyani chaqirishi mumkin, chunki uni tarkibidagi oqsillari bir xil. Tushunarli. Hozir ikkinchi mana bug'doy deb yozilgan, bu ko'pchilikka savol tug'dirishi mumkin. Bug'doy degani biz nonni tushunamiz. Ha, pshenitsa non. Shu to'g'risida gapirib bersangiz, bug'doy, ya'ni non ham allergiyani qo'zg'atishi mumkinmi? Albatta. Ko'pchilik allergiyaga moyil insonlarda mana shu ro'yxatdagi barcha mahsulotlar birdek allergiya qo'zg'atishi mumkin. Va bu dunyoviy statistikadan kelib chiqilgan holatda tuzilgan ro'yxat hisoblanadi. Endi bolalarning qo'liga bu joylar har doim nom berib qo'yishadi-da. Yoshingizda biz ham nom katta bo'lganmizda. Shunga so'radim. Mana bu yerda yer yong'oq, dengiz mahsulotlarini endi biz iste'mol qilmaymiz, chunki baribir dengizdan ancha uzoqda yashaymiz. Balık go'shti. Tuxumni bilamiz allergiya mahsulotligini. Lekin balık go'shtida ham, ha, balık go'shtida ham inson organizmi, immun tizimi o'ziga yot deb hisoblashi mumkin bo'lgan oqsillar mavjud bo'lgani uchun balık go'shti mahsulotiga ham allergik reaksiyalar kiradi, rivojlanishi mumkin bo'ladi. Endi qarang, mana biz O'zbekistonda yashaymiz. Balig'ni balkim kam iste'mol qilganimiz uchun bu bizning organizmimizning reaksiyasi bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Lekin mana dengizni atrofida yashaydigan millatlar bor. Turkiy millatida borsangiz, faqat iste'mol qilgani balig' deysiz. Ularda bunaqa masalan allergen toshma bo'lmaydi-da, bunaqa kasallik bo'lmaydi. Balki biz yoshligimizdan shunga odatlanmaganmizmiz. O'shaning uchun bo'lgan shunaqa bir allergiya reaksiyasi bo'lishi mumkin. Balkim shu teoriya ham mavjud tibbiyot fanida, ya'ni bola organizmi biror bir mahsulot oqsillari bilan qanchalik erta uchrashsa, shunchalik allergik reaksiya kelib chiqish ehtimoli kam bo'lar ekan. Shuning uchun ham aytamiz, bola yoshiga to'ldimi, sekin-sekin turli xil mahsulotlarni berishni boshlang deb. Ya'ni qanchalik uni ratsionini qisqartirsak, ya'ni turli xildagi mahsulotlarni olib tashlasak, ya'ni profilaktika maqsadida ham bir xil onalarimiz buni yemagin deb aytishadi bolalarga. Yo'q, unaqa qilish kerak emas. Sekin-sekin, oz-oz miqdorda, kam-kamdan har xil mahsulotlarni tanishtirib borish kerak. Kim reaksiyasini kuzatish kerak ekan. Albatta. Biz Amerika Qo'shma Shtatlarida bo'lganimizda shifokor, ya'ni qizim farzandli bo'lganda men so'raganman, nimalar mumkin, nimalar mumkin emas bu 5 yil oldinida. Shifokor aytganki, ona shu tarzda hayotini qanday davom etgan bo'lsa, shunday tug'ruqdan keyin ham shu hamma narsani yeyish mumkin deganda men hayron bo'lgan edim. Chunki bizlarda taqiqlar bor. Qaysidir mahsulotlar mumkin emas. Shunda men yo'q, o'zimizni shifokorlar baribir to'g'ri aytadi desam, mana qarangki, baribir shu narsa to'g'ri ekan. Zamonaviy tibbiyot, ha, albatta, zamonaviy tibbiyot bir joyda turmaydi. U har doim rivojlanadi.
Şu bilan birga biz ham, ha albatta. Shuning uchun emizikli onalarga ham yagona tavsiyam bor. Albatta, o'zingizni hech qanday mahsulotlardan chegaralamang. Siz bolali bo'ldingiz degani, ya'ni ko'krak suti bilan bolangizni boqyapsiz degani, albatta siz qandaydir parhezlar, ya'ni qandaydir qoidalarga rioya qilib oziqlanishingiz shart degani emas. Demak, aziz onajonlarimiz, ushbu ro'yxatdagi mahsulot lardan ehtiyot bo'lasiz. Doskaning ikkinchi qismida dumaloqchilar tizib qo'yibsiz. Juda ham meni e'tiborimni tortdi. Shu haqida gapirib bersangiz. Hozir endi bolalarda oziq-ovqat allergiyasini eng ko'p uchraydigan turi, ya'ni sut oqsiliga nisbatan allergiyani gaplashib o'tdik va agarda bolada mana shu sutga allergiya rivojlangan bo'lsa, biz bolani qanday smeslar bilan, ya'ni bolalar uchun maxsus mo'ljallangan smeslar bor, ularni qay turi bilan oziqlantirishimiz kerak? Mana shu haqida qisqacha gapirib bermoqchi edim. Xo'p, birinchi mana bu strukturani ko'rib turibmiz. Bu sut mahsuloti, ya'ni sigir suti oqsili hisoblanadi. Chizganimiz mana misol uchun bu bir oqsil strukturasi. Bu oqsil strukturali sutlar standartni smeslarni tarkibida bo'ladi. Ya'ni hech qanday allergik reaksiyalarga moyilligi bo'lmagan bolalarga standart tuzilishdagi smeslarni buyuramiz, to'g'rimi? Lekin naslda, misol uchun, ota-onasidan birida allergiya bor yoki bolani o'zida qandaydir allergik jarayonlarni sezdik. Ana unda kelgusida bolada har xil allergik kasalliklar rivojlanmasligini oldini olish uchun biz bolaga gipoallergen smeslarni buyuramiz. Gipoallergen smeslar mana shu oddiy oqsil strukturaga ega bo'lgan sut oqsilini bir necha bo'laklarga, ya'ni bo'lingani, gidrolizlangani hisoblanadi. Ya'ni bu oqsilni bir necha qismlarga bo'lamiz va natijada gipoallergen tarkibga ega bo'lgan smeslar kelib chiqadi. Ana shu smeslarni bersak, kelgusida bolada allergik reaksiyalar rivojlanmasligi uchun bir qadam qo'ygan bo'lamiz. Lekin isbotlangan sut mahsulotiga allergiyasi bo'lgan bolalarga davo chorasi sifatida gipoallergen smeslarni berish juda ham xato hisoblanadi. Bu faqatgina profilaktika uchun beriladigan smes hisoblanadi. Keyingisi, biz bolada haqiqatdan ham sut mahsulotiga allergiyasi borligini tasdiqladik klinik va laborator tekshiruvlar bilan. Ana endi gipoallergen smeslar ham bizga yordam bermaydi va uni o'rniga gidrolizlangan, yana ham chuqurroq gidrolizlangan smeslarni buyuramiz bolaga, ya'ni taklif qilamiz onasiga. Bu gidrolizlangan smeslar qanday bo'ladi? Mana shu gipoallergen smeslarni ham yana ham mayda bo'laklarga bo'lingani, ya'ni oqsillar yana ham kichik strukturalarga bo'lingan smes tarkibi hisoblanadi. Bu. Bunisi gidrolizlangan. Gidrolizlangan. Ya'ni chuqurroq gidrolizlangan gipoallergen smeslarga nisbatan. Ana endi davolovchi aminokislotali, ya'ni aminokislota strukturalarigacha maydalangan smeslar, tarkibli smeslar bo'ladi. Ana bu smeslarni esa gidrolizatlar ham yordam bermagan holatlarda albatta mana shu tarkibli, ya'ni aminokislotalargacha maydalangan gidrolizlangan smeslarni berish tavsiya etiladi. Rahmat tavsiyalaringiz uchun. Aziz onajonlar, tavsiyalarni yaxshilab eshitdinglar deb o'ylaymiz. Yana bir savolim bor edi. Endi xalq ichida yuramiz-ku. Barcha qizil rangli mahsulotlarni ovqat ratsionidan olib tashlansa, allergiyani oldini olgan bo'ladimi? Qisqacha javob bersangiz. Aha. Barcha qizil mahsulotlarni ratsionimizdan olib tashlab, kelgusida allergik reaksiya kelib chiqishini oldini olgan bo'lmaymiz. Afsuski, chunki hamma qizil mahsulotlar ham allergiya chaqirish xususiyatiga ega emas, balki bu qizil mahsulotlar tarkibida muayyan moddalar bor. Ana shu
mahsulotlarni haddan ziyod ko'p iste'mol qilganimizda har xil toshmalar yuzaga kelishi mumkin. Va hozir qulupnay. Ya'ni mavsumi. Shunga aynan qulupnay mavsumi. Shunga bolalarga necha yoshdan qulupnay iste'mol qilishga ruxsat berish tavsiya etasiz? 1 yoshdan keyin albatta mumkin bolalarga. 1 yoshdan oldin nega bermaymiz? Chunki bilamizki, qulupnay iste'mol qilgandan keyin har xil allergik jarayon bo'lmasa ham bolani ichini buzib qo'yishi mumkin. Ya'ni hali hazm sistemasi qulupnayni hazm qilishga moslashmagani uchun yaxshisi 1 yoshdan keyin sekin-sekin oz-oz miqdorda berib yeganimiz. Pishgan qulupnayni quyosh nuridan foydalanib Yani oziqlangan kimyoviy moddalardan xoli bo'lgan yo'l bilan tayyorlanmagan pishmagan. Xulosa sifatida ota-onalarga farzandini shu kasallikni oldini olish uchun qanday tavsiyalar berasiz? Ota-onalarga tavsiyam albatta farzandingizni isbot topilmagan parhezlardan cheklang. Ya'ni farzandingizga iloji boricha turli xildagi mahsulotlarni berishni tavsiya qilaman va yana bir ma'lumotni aytib o'tish kerakki, agarda ota-onalardan biri allergik kasalliklarga chalingan bo'lsa, farzandiga nasldan o'tish ehtimoli mavjud. Agar bu ehtimol 30% dan 50% gacha bo'lishi mumkin. Agar ota-onalarning ikkalalarida ham allergik kasalliklarni aniqlangan bo'lsa, kelgusida farzandida ham allergik kasallik rivojlanishi ehtimoli 50% dan 80% gacha oshadi. Demak, shundan kelib chiqadiki, ota-onalarga tavsiyam, agar siz o'zingizda allergiya borligini bilsangiz, farzandingizga ham nasldan o'tish ehtimoli bor. Shuni oldini olgan maqsadda, oldini olish maqsadida albatta allergolog ko'rigiga borib farzandingizni muntazam tekshirtirib turishlarini maslahat beraman. Rahmat tashrifingiz uchun Roziyaxon. Sizni studiyamizda ilk bor ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Bizning hamkorligimiz bardavom bo'ladi deb o'ylayman. Roziyaxon, kun tilaklaringiz marhamat. Kun tilaklarim barchaga yaxshi kayfiyat, yaxshi kayfiyat tilab qolaman. Kuningiz barakali va yaxshi amallarga boy bo'lsin. Rahmat sizga. Rahmat. Azizlar, bizda qisqa tanaffus va albatta ko'rishamiz. Roziyaxon, rahmat. Oydin hayot live ko'rsatuv davom etadi. Bugun oshxonamizda Busher restoran asoschisi, food blogger meni juda ham qadrdon bir ukam, do'stim ham desam bo'ladi. Azizjon Ahmedov. Xormang Azizjon. Salomat bo'linglar. Xush kelibsiz. Juda ham kutgandik sizni tashrifingizni. Men qanaqa kutgan edim? Chaqirishinglarni. Xush kelibsiz. Xush vaqt bo'ling. Xo'sh, bugun nimalar tayyorladingiz? Bizni nima bilan xursand qilmoqchisiz? Bugun shokolad brownies degan shirinlik bor. Mana talqinimda biroz o'zgartirishlar kiritganman. Shu shirinlikni tayyorladim. Va sizlarga mana ajoyib erta tongdan menimcha sizlarga energiya baxsh qiladigan ichimlik, yaxna kofe. Ha, juda ham yaxshi. Tatib ko'rasizlar. Juda ham mazali. Rahmat. Shuncha do'st bo'lmiz, shuncha yaqin bo'lmiz. Hech savol bermagan ekanman. Qarangki, Oydin Hayat Life oshxonasi shu savolni berishim kerak ekanda, taqdiri qarang. Qanaq qilib bu sohaga kelgansiz? Busherning ochilishiga nima sabab bo'lgan? Nimaga aynan Busher deb nom bergansiz? Shu haqida gapirib bersangiz. Bu savolga juda ham ko'p marotaba. Sizlar sizlab gapirishcha qiyin bo'lyapti, mayli. Efir etiketi uchun Azizjon bemalol. Aslida bu savolga juda ham ko'p marotaba, kuniga menimcha 5-6 barobar marotaba javob beraman. Busher aslida bu fransuz bir shirinligi. Juda ham kichkinagina shakliga ega. Dastavval biz shirinlik qandolatchilik kafesini ochganmiz. Shu kafeni nima deb nom qo'yamiz deb juda ko'p o'ylaganmiz va Busherda to'xtaganmiz. Hozirgi kunda nima deydi, mualliflik huquqi O'zbekistonda bizaniki bo'lganligi uchun qolgan kafe, qolgan restoranlarimizni ham Busher deb nomlashga qaror qilganmiz. Ya'ni patentlab qo'ygansiz. Qilganmiz. Bizdan boshqa hech kim bu nomni ishlata olmaydi. Sizni ijtimoiy tarmoqda juda ham ko'p kuzatamiz. Shaxsan o'zim ko'p kuzataman. Mazali taomlarni tayyorlaysiz. Shaxsan o'zingiz
Lekin borib hal tatib ko'rishga bir vaqtimiz bo'lmadi-ku, lekin aynan shu ko'rsatuvdan keyin boramiz o'zi. Tavsiya etaman o'zida, albatta juda ham toza va pokiza ishlashadi. O'zim guvoh bo'lganman. Azizjon, bu Mavjuda opam bizda boshlovchilik qilib, ya'ni hamkasb bo'lib ishlayapmiz. Bular ham oliy toifali dietologlar. Hozir siz qisqa qilib aytganda imtihondan o'tyapsiz. Bilasizmi, men ham juda ham ko'p vaqt mobaynida sizni ijtimoiy tarmoqingizda kuzataman. Biz ancha oldin tanishganmiz. Shu sababdan har bitta tavsiyalarini, har kuni beradigan tavsiyalari, ovqat borasida, dieta borasida hammasini kuzatib boraman. Mana ko'rdingizmi azizlar, Oydan hayot life dasturi insonlarni ko'rishtiradi. Shu uchun faqatgina Oydan hayot life ko'rsatuvini erta tongdan faqat bizni ko'rishingizni tavsiya etamiz. Tatib ko'rdingizmi, mazasi qanday sizga? Zo'r. Bilamanki, hozir mana sog'lom ovqatlanishga, qomatini saqlashga ko'proq ayollar, hozir erkaklar ham qo'shilib boryapti, to'g'rimi? Va shunga talab ko'payaptimi? Ko'payapti. Aynan o'sha sog'lom ovqatlanishga to'g'ri keladigan desertlar, tarkibida shakari bo'lmagan, zamitillar bor, ya'ni stevelarda tayyorlangan desertlarga talab kuchaygan, to'g'rimi? Bu narsa juda ham xursand qiladiki, chunki insonlar sog'lig'iga e'tibor berishyapti-da. Chunki bilamizki, o'sha to'g'ri ovqatlanish balkim ko'pgina kasalliklarni ham oldini oladi, nafaqat qomat. Buni jamchisi yaxshi bilasiz. Ha, shu, lekin bilasizlarmi, azizlar, mana shu brownie'ni juda ham muxlislari ko'p, ko'p. Necha yil birga mana qadrdon bo'lsak ham bir marta ham yeb ko'rmagan edim. Bugun yana Oydan hayot live ko'rsatuvida premyera bo'ladi. Yeb ko'rmaganingizning sirini men bilaman. Chunki siz umuman shirinlik yoqtirmaysiz, yemaysiz. Shu sababdan qancha marotaba urinib ko'rganman. Shirinlik berib, tayyorlab, yeb ko'ring, tatib ko'ring, baho bering desam, xo'p deyladi. Likopchida qanday turganmiz shunda qoladi. Mana bugun Oydan hayot live, kiring, yordam beraman sizga. Oydan hayot. Majbursiz Jamshid ishga. Albatta, Oydan hayot live'da mana qaranglar. Operatorlarimizdan aytamiz buni. Chiroyli qilib bezatishganligiga bir marhamat. Idishlarni qaranglar. Maxsus. Maxsus. Buni albatta muzqaymoq bilan yash kerak. Ha, albatta. Erib, erib tushadi-da, to'g'rimi? Ustiga hozir issiqligida. Unga biroz. Keyin aziz muxlislar, Mojuda opa, azizjon nafaqat shirinliklar, pizza, burgerlar, hot doglar, pastalar va o'zimizning milliy taomlarini ham qo'yil maqom qilib tayyorlaydilar. Yana bitta sir aytaman. Bizning kafemizda aynan Jamshid akam nomlariga atalgan hot dog bor. Ularni maxsus retseptlari bilan tayyorlangan. Ana. Zo'r-ku? Ha, bugun ancha sirlar fosh bo'lyapti. Qani buni bersangiz, men shu yerda bir tatib ko'rardik-a. Marhamat. Bu issiq holatida yeyiladi o'zi aslida. Issiq holatida yeyish kerak. Holatida yeyish kerak. Mayli, endi nima bo'lsa bo'ldi. Mojuda opa, siz bitta boshlab bersangiz. Yo'q, bemaman. Yo'q, dietolog boshlasinlar keyin men yeyman. Oling, qani. Yoqadi degan umiddaman. Endi dietolog sifatida tavsiya qilishim mumkinki, bunaqa desertlar mumkin. Lekin ertalabda yesangiz, ya'ni erta kunning birinchi yarmida bular foydali. Bilamizki, baribir shakarning tarkibida bizga baxt gormonini beruvchi, ya'ni serotoninni ishlab chiqaruvchi yordamchi sifatida ishlaydi. Shuning uchun albatta desertlar yeyish mumkin. Oling, qani tatib ko'ringchi. Yeyish mumkin deb biroz vaqt cho'zibdilar. Mayli. Qomatingizga ta'sir qilmaydi. Hech qisi yo'q, issiqlik. Mayli. Muzqaymoq bilan. Ajoyib. Mana shu qisqa tanaffus olsak ham bo'lardi, lekin suhbat davom ettirishimiz kerak. Juda ham mazali. Rahmat. Qo'l ko'zingiz dard ko'rmasin. Taklif qilganingiz uchun rahmat. Bizning oshxonamiz hamisha sizni kutadi. Rahmat. Bunaqa mazali erta tongdan o'zingizni tashrifingiz bilan va tayyorlab bergan bu shirinligingiz, kofelaringiz bilan kayfiyatimizdagi kayfiyat qo'shib, faiz qo'shib turganingizdan juda ham minnatdormiz. Azizjon, marhamat. O'zbekiston telekanali, ya'ni Oydan hayot live ko'rsatuvini muxlislariga kun tilaklaringiz, chunki sizni juda ham kutganmiz. Marhamat. Aslida bu ko'rsatuvni muxlisiga men allaqachon aylanib bo'lganman.
judayam qiziq, judayam nima deydi, energiya baxsh qiladigan ko'rsatuvlardan bittasi. Va aynan bu ko'rsatuvni sizlar uchun ham ko'raman. Rostini aytaman. Har birta tomoshabinga faqat baxt, hamisha omad tilab qolaman. Doimo Oydin hayot live bilan birga bo'ling. Azizjon rahmat. Sizlarga rahmat. Kattakon rahmat. Sağ bo'ling. Azizlar, bizda qisqa tanaffus. Birozdan keyin ko'rishamiz. Ungacha brownie yeb turamiz. Oling. Azizlar, dasturimiz davom etadi. Mehmonimiz hunarmandlar Rustam Muzaffarov bo'ladilar. Assalomu alaykum. Studiyamizga xush ko'rdik sizni. Assalomu alaykum. Rahmat. Rustam aka, siz mashhur sulola avlodidan ekansiz. Buni o'ziga yarasha bir mas'uliyati bor, to'g'rimi? Albatta. Men Shahrisabz kulollar sulolasining 7-chi avlodiman. Bizgacha ota-bobolarimiz ushbu kulolchilik, ya'ni Shahrisabz uslubi kulolchiligi bilan shug'ullanib kelishgan. Bundan ham oldin shug'ullanishgan, lekin bizgacha haqiqiy arxiv yetib kelmagan. Lekin bundan ham oldin albatta mana rahmatli bobom aytganlar shug'ullanishgan deb, lekin bizgacha mana aniq fakt 7 ta avlodimiz suratlar ko'rsatilyapti. Yetib kelgan. Bu otangiz, ha? Bu mani dadam bo'ladilar. Orqamdaman. Bu yerdaman. Biz kulolchiligimiz, ya'ni boshqa kulolchiliklardan o'zini olov rang, ya'ni olovga o'xshagan rangi bilan ajralib turadi. Ko'pchilik so'rashadi, nima uchun aynan olov rang? Chunki qadimdan o'sha Samarqand, Shahrisabz o'sha tomonlari issiq, ya'ni quyoshga boy voha bo'lganligi uchun albatta shu geografik joylashuv nuqtai nazari ham san'atga ta'sir qilgan. Bu narsa faqat bizda emas, butun dunyo san'atiga nima deydi, bog'liq. Ayniqsa o'sha kulolchilikda har birta ishlatilgan naqshlarida ajralib turadi. O'ziga yarasha. Keyin yana bir savol bor edi. Rustam aka, ajdodlaringiz yaratgan kulolchilik namunalarining o'ziga xosligida deb nimani bilasiz? Nimada deb bilasiz? O'ziga xosligi juda ko'p shakllarda buni aytish mumkin. Birinchi o'rinda uni shaklida, ikkinchi o'rinda rangida, uchinchi o'rinda naqshlarida. Masalan, O'zbekistonda umuman sharq kulolchiligida har birta naqshda o'zini ramzi bo'ladi. O'z-o'zidan bitta naqsh hech qachon qo'yilmaydi. Chunki qadimdan o'sha kulollar qanaqadir o'zini naqshini chizotguncha qanaqadir bir muhim bilimga ega bo'lgan. Masalan, tarixdan ma'lum Sohibqiron Amir Temurning ustozi ham Shamsiddin Kulol kulolchilik bilan shug'ullangan. Shunchaki kulolchilik bilan emas, balki professional darajada o'sha faylasuf darajasida shug'ullangan. Ya'ni qanaqa? Masalan, sharq kulolchiligi qadimda har bir masalan hunar ustasi dunyo ko'rmagan holatda, lekin shu butun dunyodagi naqshlarni o'zini asarlarida mujassam etgan. Bu narsa u nima deydi, oddiy gap emas, ya'ni ular ilm orqali, kitob ko'rgan orqali, kitob o'qish orqali o'sha o'zini boy fikrga ega ekanligini o'z asarlarida namoyon etgan. Masalan, muzeylarda ko'rishimiz mumkin. Masalan, ular hozirgi dunyoga o'xshab biz bir-biri bilan bog'lanish bo'lmagan, lekin masalan qadimdagi boshqa davlatdagi naqshlar, masalan bizda ham, bizdagi naqshlar boshqalar davlatda ham, boshqa eski mamlakatlarda ham o'zida aks etgan. Lekin bu naqshlarni ko'rganman o'zgacha. Mana bunaqa naqsh hali uchratmagan edim. Qani? So'r. Qarenda, sizni o'zingizni sulolangizga tegishli bo'lgan naqsh bor, mana shuni ko'rsa, agarda mana shu Shahrisabzlik aynan Rustam Muzaffarov qo'li tekkan deb aytish mumkinmi? Masalan, bizda ko'proq anordan foydalaniladi. Ya'ni qanaqa anor? Ayni Shahrisabz uslubiga xos anor. Mana shu ekranda ko'rib turganingiz bu mehrob, ya'ni qadimdan har bir o'zbek oilalarida albatta mehrob bo'lgan va ushbu san'atimizda ham men mujassam etganman va ushbu qo'lingizdagi naqshda charxpalak ramzi aks etgan, ya'ni charxpalak bu hayotni har doim davom etishi, hech qachon to'xtab qolmasligi hamda bu yerdagi anor yosh anor hisoblanadi, ya'ni qanaqadir avlod to'xtamasligi ma'nosida ham kelgan. Keyin Rustam aka, men har doim shu savolni beraman deb mana bugun nasib qilgan ekan. Loy bilan ishlash asabni tinchlantiradimi? Tinchlantiradi. Rostdan ham tinchlantiradi. Masalan, men bilmadim, balki o'zimda bordir yo bir avlod davomchisi bo'lganim uchunmi, bilmadim, lekin men
juda ham yaxshi ko'raman. Masalan, meni shaxsan o'zim umuman boshqa soha universitetini tugatganman, boshqa sohada ishlaganman, lekin har doim o'sha soham bilan yonma-yon tarzda albatta kasbimni ham davom ettiraman. Hech qachon to'xtab qolmayman. Ha, bu marhamat. Rustam qarindi, birinchi hozir mana shu savolingizdan javobingizdan kelib chiqib, birinchi qilgan ishingiz esingizdami? Birinchi kimni bahosi siz uchun muhim bo'lgan? Kimga ko'rsatgansiz birinchi bo'lib? Birinchi qilgan ishim hali ham esimda turibdi. Adashmasam uyda bor. Biz 1999-yilda Shahrisabzda Ahad Muzaffarov uy muzeyini ochganmiz. Ya'ni Ahad Muzaffarov mani bobom, ular o'sha 80-70-yillarda juda ham mashhur kulol bo'lganlar. Ularning ishlari Sankt-Peterburg muzey Ermitaj, Sharq madaniyati muzeyi Moskva hamda New York metropolitenda saqlanadi va xotiralariga 99-yilda muzey ochganimiz. O'sha yerda aynan men birinchi ishimni saqlab qo'yganman. O'sha ishim sizning qo'lingizdagi ishga o'xshagan, sal boshqacharoq shaklda. O'shaning uchun ko'pincha shu ishimni qilaman. Necha yoshda edingiz? U paytda shaxsan o'sha ishimni boshidan oxirigacha qilganimda 9-sinfda edim. 15 yoshlarda, 14.5-15 yoshda bo'lganman. Bu ishimni birinchi dadamga ko'rsatganman, hamda ustozimga ham ko'rsatganman. Ustozim Akbar Rahimov, akademik. Albatta, ular juda ham xursand bo'lishgan, chunki men ham kutmagandim ular bizga chiqadi. Rustam, xonadoningizda, ya'ni uyingizda shunaqa sopol ishlaridan ishlatishadimi? Opa singillar o'zingiz uyda iste'moliga ishlatishadi. Birinchi o'rinda o'zim ishlataman. O'ki, endi yana bir taklif bor edi. Keyingi, ya'ni studiyamizga mehmon bo'lib kelganingizda biz boshlovchilarga ham bir chiroyli va sopoldan ichishimiz uchun albatta kutib qolamiz, bel. Chunki bilamizki, qadimda sopol issiqni saqlaydi va sovuqni o'zi xoligacha saqlab qoladi, to'g'rimi? To'g'ri. Masalan, mana sopol issiqlik hisoblanadi. Farfor, ya'ni chinni. Chinni bu sovuqlik hisoblanadi. O'shaning uchun ko'pincha o'sha tabiblar qadimda kasalga chalingan insonlarda birinchi o'rinda mana shu sopolda ovqat berishga harakat qilishgan. Sog'liqqa ham yaxshi, sog'liqqa foydasi yuqori. Bilamiz. Bu rasm ko'rsatishyapti, bu nima? Ha. Bu pechkada pishirish jarayonida idishlar bir-biriga yopishib qolmasligi uchun, ya'ni men hozir ko'rsataman, mana shuni berasizmi? Masalan, qadimda idishlar pechkada pishirish jarayonida mana bunaqa holatda turgan, teskari holatda turgan. Va mana shu dumalog'ini ko'rib turibsizlar, mana shu uchta tomonga qo'yilgan, uchidagi temiri idishlarni ushlab turgan, mana shunaqa holatda, ya'ni bir-biriga yopishib qolmasligi uchun va mana shunaqa holatda terilgan, 20-30 ta qator qilib. Va mana shu narsa hozir endi pechkalarimiz zamonaviylashib boshqacha holatda pishiriladi. O'rtadagi dumaloq esa o'sha orasida qo'yilgan stelajlarni bir-biriga birikib qolmasligi uchun himoya qilishadi. Bu nima loyichaga nimalar qo'shilyapti shu? Bu lux, ya'ni qamishdan olinadigan, bilasizlar, paxtaga o'xshagan yumshoq narsa bo'ladi. Bu narsa albatta qo'shiladi. Ya'ni sharq kulolchiligida qo'shilgan. Ya'ni nima bu? Loy sifatini oshirish uchun xizmat qiladi. Ya'ni yasash jarayonida yorilib ketmasligi uchun. Yana bitta savolda qarang. Burunda pechlarni, ya'ni o'sha tandirlarni o'tinda qizdirishgan. Hozir esa endi zamonalashganmiz, zamonaviylashganmiz. Gazlar bor, to'g'rimi? Farqi bormi? Farqi bor. Masalan, o'tinda pishgan buyumlar bilan gazda, elektr pechlarda pishgan buyumlarni juda ham katta farqi bor. Albatta, endi o'tinda pishgan, elektrda pishganchalik juda ham bir jilo kasb etmasa ham, lekin o'zini qanaqadir o'ziga, inson o'ziga tortadigan xususiyati bor. Sizni tandiringizni ko'rsatishyapti. Mana shu bizni pechkamiz. Yaqinda Moskvada madaniyat ko'rgazmasida ishtirok etdim. 3-4 kun oldin keldim. O'sha yerdan namoyish etilgan ishlarimiz. Bilamiz, yoshi bo'lishiga qaramay, mana hozir ishtirok etdim deyaptilar. Tanlov festivallarida ishtirok etgansiz. Shular haqida aytib o'tsangiz. Ko'p tanlov festivallarida ishtirok etganman, ko'p davlatlarda bo'lganmiz. Hozir ham bir-ikkita davlatlarga borishni mo'ljallab turibmiz. Borib kelsam keyin aytaman. Yuz yorug' bo'lsin. Va yana bir savolim bor edi. Rustam aka, shogirdlar bormi? Shogirdlar bor. Bizda avloddan avlodga asosan o'sha masalan davomchi bo'lganligi uchun davomchilarimiz, masalan, qarindoshlarimiz hamda
o'zlari qiziqib kelgan yosh shogirdlarimiz bor. Qarindoshlardan tashqari atrofdan o'zlariga qiziqib kelganlar bor. Qiziqib kelganlar bor. Ular ham shug'ullanishadi. Bugun imkoniyat bo'lmadi ularni olib kelishga, lekin albatta rejamizda bor edi. Keyingi safar, xudo xohlasa. Keyingi safar albatta shogirdlar bilan birga va biz uchun sopoldan yasalgan piyolalar bilan albatta qolamiz. Xo'p. Endi Rustam aka, kelajakdagi rejalaringiz haqida aytib o'tsangiz. Qanday rejalar bor? Buni dunyoga olib chiqishimiz kerak. Bu Parijda, Milanda qimmat-qimmat ya'ni idish-tovoq butiklarida bu san'at asarlari turish kerak. Albatta. Albatta. Keyingi rejamiz keyingi yil yoki shu yil oxirlarida o'zimni shaxsiy keyingi shaxsiy ko'rgazmamni o'tkazish rejasidaman. Bu shaxsiy ko'rgazma bilasizlar, o'ta muhim hisoblanadi har bitta san'atkor uchun. Ya'ni o'z asarlarini namoyish etish. Birinchi shaxsiy ko'rgazmam 2018-yilda Kamoliddin Behzod memorial uyida, albatta Oliy Majlis hamda Badiiy akademiya homiyligida hamkorligida o'tgan va albatta juda ham qiziqarli o'tgan edi. Va ikkinchi shaxsiy ko'rgazmamni shu yil oxirida yoki keyingi yilda mo'ljallab turibman. Xudo xohlasa, unda juda ham eski, ya'ni uslubdagi ishlarimizni namoyish etmoqchiman. Oyda hayot life jamoasi ham taklif qilasizlar. Albatta, sizlar birinchi. Yana bir savolim bor edi, hamma ham hunarmand bo'la olmaydi-da? To'g'ri. Shu uchun qanday sifatlarga ega bo'lish kerak hunarmand? Bilasizmi, hunarmand bo'lish uchun umumiy gapiraman. Aynan bitta kulolchilik emas, umumiy. Birinchi o'rinda sabr kerak. Chunki hunar shunaqa narsaki, birdaniga sizga effekt bermaydi. Sekinlik bilan, bosqichma-bosqich. Birdaniga boshqa sohaga o'tib ketish ham bu unchalik bir to'g'ri deb bilmayman, chunki har bitta ishda baraka oxirigacha chidab sabr qilib borsan, o'shanda baraka bo'ladi, ana o'shanda yuksalish bo'ladi. Avvalambor maqsad. Avvalambor maqsad. Qattiq harakatdan charchamaslik kerak va tashlab qo'ymaslik kerakini. Mana sabr to'g'risida gapirdingiz. Mana mashi kosu uchun qancha vaqt ketgan tayyor bo'lish uchun? Loy holatidan to tayyor bo'ladigan holatigacha 2-3 hafta vaqt ketadi. Chunki bitta kosa uchun. Buni hamma narsasi qo'lda bo'ladi. Qo'lda yasaysiz, qo'lda masalan tozalaysiz, naqshlari ham. Naqshlari ham aytdim, bu aytganimdek birdaniga bo'ladigan narsa emas. O'rganasiz. Qaysi naqsh menga qanaqa tushadi? Bilinglikdan chiqib ketmaslik kerak. Rustam yana bir narsani aytib o'tishim kerak. Hozir aynan tendensiyaga kirdiki, ko'p uy bekalarimiz mana shunday endi aytmoqchi. Shu mana shunaqa idish-tovoqlardan foydalanishyapti. Dasturxonni bezatishda ham juda ham ishlatilyapti. Bu albatta insonni juda ham xursand qiladi. Shuning uchun tezroq Toshkent shahrida o'zingizni idish-tovoqlar butikingizni ochishingizni istab tilab qolamiz. Albatta shunday idishlarda ovqat yesangiz tana uchun ham juda ham foydali bo'ladi, chunki bular tabiiy mahsulot, aynan o'zimizning milliy brend. Albatta. Tashrifingiz uchun minnatdorchilik bildiramiz. Marhamat, kun tilaklaringiz. Kun tilaklarim albatta ushbu kunimiz barchaga omadli kelsin, barokatli kelsin. Mehnatdan charchamaylik hamda sizlarga omad yor bo'lsin. Sizga ham kattakon rahmat. Shahrisabzga alangalik salom. Bizning nomimizga salom aytib qo'ying. Albatta. Aka-ukalarga, jigarlarga, hamma avlod egalariga alangalik salom. Sizlarni ham studiyamizda kutib qolamiz, azizlar. Endi Mojida opa shu yo'sinda xayrlashilgan vaqtimiz ham yetib keldi. Shu uchun azizlar, sizlar bilan ham xayrlashamiz. Oldinda dam olish kunlari bizni kutib turibdi. Dam olish kunlarini fayzli, barakatli oila davrasida unumli o'tkazishingizlarga tilakdoshman. Azizlar, o'zingizni asrang. Marhamat. Dushanbadan jumagacha biz xizmatingizdamiz. Oydin hayot life'ni o'tkazib yubormang. Omon bo'ling azizlar. Sog' va salomat bo'linglar. O'zingizlarni asranglar.